Hammaga xayrli kun, qadrli yurtdoshlar va bizni kuzatuvchi obunachilarimiz. Toshkentdan to'g'ridan-to'g'ri Moskva yo'nalishi bo'yicha turar reyslarimiz qatnovi yo'lga qo'yilgan. Haftada 2 marotaba bo'ladi. Seshanba hamda juma kunlari soat 18:00 da Toshkent avtovokzali peron qismidan avtobus reyslarimiz safarga jo'nab ketishadi. Sizga ham xuddi shunday Germaniyadan keltirilgan Vanhon rusumli avtobus reyslarimizda qulay va xavfsiz yetib olishni xohlasangiz, hoziroq ekrandagi nomerlarga bog'lanib, o'z o'rningizni bron qilib qo'ying. Har bitta yo'lovchimiz uchun biletlar tarqatiladi. So'ngra shu biletlar skanerdan o'tkazilgandan so'ng bemalol avtobusda o'z joylariga joylashib olishlari mumkin. 50 hamda 60 kilogrammgacha bo'lgan yuklarni o'zlari bilan birga olib ketish imkoniyatlari mavjud. Toshkent avtovokzalining 2-qavatida ko'rib turganingizdek ofisimiz joylashgan. Biletni ofisning o'zidan hamda kassalardan ham xarid qilishingiz mumkin yoki hoziroq Telegram hamda WhatsApp nomerlarimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Yana keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.